daromad oshgan sari parallel ravishda xarajat ham oshib boradi. Hech qachon daromad oshirib borishi bilan xarajat yo to'xtamaydi yoki kamayib bormaydi-da. Aslida mana bu narsa bo'lish kerak, bizda mana bu bo'lib ketyapti. Qancha ko'p topsangiz, shuncha ko'p xarajat bo'lyapti odamlarda. Çünkü model şu nima qilib beradi, mana u balansni sizni sazdavat qilib beradi. Imenni balans qilib beradi sizni daromadingiz bilan xarajatingiz o'rtasida. Keyingisi jamg'armalarni birdaniga ishlatib qo'yishni oldini oladi va to'satdan chiqadigan moliyaviy muammolarni oldini oladi. Boshlang'ich kapitalni odamlar shakllantira olmasligining eng katta muammosi juda ko'p holatlarda bizda birdaniga qanaqadir moliyaviy muammo paydo bo'ladi. Birdaniga mashinangiz buzilib qolishi mumkin, avariyaga uchrashi mumkin, kasal bo'lib qolishingiz mumkin. Qanaqadir katta-katta xarajatlar kutilmagan joydan chiqib kelishi mumkin. Mana shu narsalarni oldindan siz tartibga solmaganligingiz sizda azgina bir yig'ib qo'ygan pullaringizni nima bo'ladi? Ishlatib ketishiga sabab bo'ladi. Model shot esa mana shu narsani oldini olib beradi sizlarga. Model shotni bizning ustozimiz Saidmurod Davlat razrabotka qilgan. Mana shu razrabotka qilgan uchun doktor ekonomik razvitie degan anuni 10 dan tomonidan berilgan. Bu model shotda 20 mingta oilaga tatbiq ko'rilgan. 20 mingta oila mana shunga asosan o'zini byudjetini shakllantirgandan keyin o'zgarish bo'lgan hammada. O'shani hisobiga ularga shunaqa unvon berilgan. Sizlar ham shu model shotdan foydalansanglar 3 yil 4 yildan beri men o'zim faqat shu model shotdan foydalanaman. Shuning uchun ham sizlarga bugun mana o'rgatyapmiz. Pul boshqarish tizimini yaratadi. Eng katta muammo odamlar pulni boshqara olmaydi. Tizim lekin pulni boshqarish mumkin. O'shaning uchun ham banklar pulni yaxshi boshqaradi. Çünkü ular tizimli boshqaradi pulni. O'zi shaxs boshqarmaydi, bankda mana tasdiqlaydi, bankirlar bor, to'g'rimi? Bankda hayotda pulni shaxslar boshqarmaydi, hisob raqamlar boshqaradi hammasini. Hamma narsani o'zini o'rni bor. O'sha amortizatsiyaning o'rni, rezerv kapitalni o'rni, o'sha dalgasrochniga, kratkasrochniga, qaya hammasini o'zini o'rni bor. O'shaning uchun ham banklar pulga yaxshi hisoblanadi. Banklar. Ko'pchilik shuning uchun ishonib nima qiladi? Bankka pulni beradi. Sizdan ko'ra bank pulingizni yaxshi boshqarganligingiz uchun. Endi model shot pulingizni boshqarib beradi. Siz boshqarmaysiz, sizni tashvishingiz nima bo'ladi? Pul topish bo'ladi, bo'ldi. Uyga kelasiz, model shotga tashlab yuborasiz. Bo'ldi. Boshqasini o'ylamaysiz. Faqat fokus daromadni oshirish bo'lsa, bo'ldi. Kelgan pulingizni o'sha shotga tashlab yuborasiz tizimga. Tizim o'zi hammasini joylab beradi sizga. Yaxshi-ku bu, to'g'rimi? Chunki odam nastroyeniyasiga qarab o'zgaradi-da. Nastroyeniyasi bor payti bor, yo'q payti bor, qorni och payti bor, to'q payti bor. Qorningiz och bo'lsa, hech narsa ko'zingizga ko'rmay, kerak bo'lgan pulni ham ishlatib yuborishingiz mumkin, misol uchun. Kasal bo'lib qolsangiz, ishlatib yuborishingiz mumkin. Yo, mana tizim boshqarib bersa, hammasini tartibga solib beradi. Kasalingizga ham pul yig'ib beradi, mashinangizga ham pul yig'ib beradi, tizim yig'ib beradi sizga hammasini. Tushunasizmi? Tizim bo'lsa, odam boshqara olmaydi pulni. Tizim boshqaradi. Shuning uchun tizimni o'rgatamiz, shu tizimga pulni tashlab yuborasizlar. Bo'ldi, boshqa narsani o'ylamaysizlar. Sizlar fokus faqat daromadni oshirish. Olib kelib topgan pulingizni tashlab yuborasiz, bo'ldi. Hammasi shot-shotga tushadi, sizga ta'minlab beradi.